Inson qadri ulug'langan, odamlar ertangi kunga ishonch bilan boqayotgan yurtda mahalla nafaqat yashash manzili, balki mehr, hamjihatlik va taraqqiyot maskaniga aylanmoqda. Kichikkina, oddiy qishloq ko'rinishida bo'lgan hududlar bugun zamonaviy qiyofa kasb etib, aholi uchun barcha qulayliklar muhayyo etilgan fayzli go'shalarga aylanib bormoqda. Farg'ona viloyatidagi ana shunday manzillardan biri haqida hikoya qilamiz. Taajjub. Ko'z o'ngingda bo'lib turgan narsalarni ko'p ham payqamaysan kishi. Vaqtiga kelib payqaganingda ham xuddi azaldan bordek tuyuladi. Esingizda bormi yo'qmi bilmadim. Mana shu siz ko'rib turgan joylar egri-bugri tor ko'chalar, qaldirg'och uya singari devorlar, past baland katalak uylardan iborat edi. Bunaqa mahallalar hali ham bitta yarimta topilib qoladi. Lekin borlari ham mana shu azamat qurilishlar oldida bamisoli daryo ustida qalqib yurgan xasdek hayotdan chetlanmoqda. Qorong'u ko'chalar nurga to'lib, jin ko'chalar yo'qolib, sayrgohlar, kishini o'ziga tortadigan xiyobonlar, gulzorlar, hashamatli, ko'p qavatli so'lim binolar qad ko'tarmoqda. Bundan 10 yillar avval bu yerlar mana shunday toshloq, qaqragan dasht va huvullagan hududlar edi. Bugun esa mutlaqo yangicha qiyofada zamonaviy shaharsozlikning yorqin namunasiga aylandi. Ko'p qavatli turar joy binolari, aholi uchun barcha qulayliklarga ega bo'lgan infratuzilma. Bu Farg'ona tumanidagi Yangi asr mahalla fuqarolar yig'ini bugun nomiga monand tarzda yangi hayot, yangi turmush, yangi imkoniyatlar maskani sifatida xizmat qilmoqda. Bu mahalla keyingi yillarda tom ma'noda ulkan bunyodkorlik maydoniga aylangan. Tekislik va bo'sh yerlar o'rnida bugun ko'p qavatli uylar, ravon yo'llar, bolalar maydonchalari, tadbirkorlik obyektlari qad rostlagan. Eng muhimi, bu o'zgarishlar insonlar turmushida o'z aksini topmoqda. Keling, mahalla hayoti bilan yaqindan tanishamiz. Yangi O'zbekistonning yangi mahallasida 2020-yildan buyon 64 ta ko'p qavatli uylar qurilib, foydalanishga topshirildi. Hozirda yana 20 ta ko'p kvartirali uylar qurilishi davom etmoqda. Umumiy 3900 xonadonlarda jami 14500 nafardan ortiq aholi istiqomat qilmoqda. Yangi asr mahalla fuqarolar yig'ini tashkil etilganiga ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Mana shu yillar davomidagi o'zgarishlar haqida bizga so'zlab bering. Bizning mahalla 2020-yili shu yanvar oyida tashkil topgan. Shu yildan beri mana mahallamizda har bir sohada juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bu jumladan mana bir 5 yil, 6 yil oldin bu yerga kelgan odam, ayniqsa mana shu Farg'ona shaharidan vodiyga ketishingizda bu tomonga qaraganingizda qir, adirliklar ko'rinardi xolos. Mana muhtaram prezidentimizni rahbarligida shu bergan topshiriqlardan keyin shu joyda namunaviy ko'p qavatli uylar qurilishi boshlandi. Mana hozir bir 3 yilning ichida 5 qavatli, 7 qavatli uylar qurilib, fuqarolar o'zi ko'chib kelib yashayapti. Farg'ona shahardan yoki shaharlardan uy olib, shaharlarga borib yashashni orzu qilib, o'sha uy olib yurgan bo'lsa, hozir harakat qilardi. Endi hozir mana Farg'ona shaharda aholisi batga kelib, mana havosi tozaligi, uy joylarning yaxshiligi, hamma kommunikatsiyalar, hamma sharoitlar zo'rligi uchun hamma shaharga ko'chib kelyapti. Mana hozir bizni mahalla fuqarolar yig'inimizda 1400 dan oshiq namunaviy tipda qurilgan kottej uylar, keyin mana qolgani 98 ta ko'p qavatli uylar qurilib, to'liq foydalanishga topshirildi. Endi bundan keyin mana hozir investitsiya kiritish yo'li orqali mana Xitoy quruvchilari tomonidan hozir ko'p qavatli, 9 qavatli uylar qurilishi boshlandi. Bulardan hozir uylar qurilish jarayoni ketyapti. Mana kundan kunga fuqarolar kelyapti.
Ushbu hududda ko'rib turibmizki, kundan kunga aholi soni o'sib boryapti. O'zi qancha aholi istiqomat qiladi va ular uchun qanday qulayliklar yaratib berilyapti endi? Mana kundan kunga haqiqatdan gapingiz to'g'ri, aholimiz yangi uylarga ko'chib kelyapti. Hozirgi kunda xonadonlarimiz soni 4 mingdan oshdi. Bu degani hozir 14,5 mingga yaqin aholimiz istiqomat qilib kelyapti. Bu aholini ko'payishini hisobiga mana davlat rahbarimizga, viloyat rahbarlarimizga rahmat. Bizga hozir 960 o'rinli yangi maktab qurib bitkazib berishdi. Bundan tashqari mana bizning hududda barpo etilayotgan O'zbekiston massiviga ikkita davlat bolalar bog'chasi qurib bitkazildi. Har biri 120 o'rindan. Keyin mana hozir ko'rdik, o'sha oilaviy shifokorlik punkti qurib berildi. Ta'lim muassasalari ikkita davlatniki bo'lsa, ya'ni bundan tashqari xususiy sherikchilik asosida hozir 16 dan ziyod xususiy maktabgacha ta'lim muassasalarimiz ham mavjud. Kam ta'minlangan aholi vakillariga qanday qulayliklar yaratilgan bugun? Endi kam ta'minlangan aholilarga hozir mana yangi chiqarilayotgan qaror farmoyishlarga asosan kambag'allik reyestriga olib turib, o'sha ariza bilan murojaat qilgandan keyin biz uni mahalliy yettiligiga ko'rib chiqib, kambag'allik reyestriga olib, ishsiz bo'lsa ishga joylash masalasi yoki bir tadbirkorlikni qilish istagida borlarga hokim yordamchisi tomonidan kredit ajratib, ularni tadbirkorlikka yo'naltirib, ularni bandligini ta'minlab, o'zini o'zi kambag'allikdan chiqarish ishlarini olib boryapmiz. Hududdagi faoliyat olib borayotgan tadbirkorlik subyektlari haqida ham ma'lumot bering. Bizning hududda hozir katta yirik tadbirkorlardan Ekokeramika MChJ faoliyat ko'rsatadi. Viloyat avtomobillar bozori faoliyat ko'rsatadi. Bundan tashqari bizning hududda viloyat kardio markazi faoliyat yuritadi. Viloyat endokrinologiya markazi bor. Shuni bundan tashqari 55-60 dan oshiq kichik biznes tadbirkorlarimiz bor. Bular ishlab chiqarish, aholiga xizmat ko'rsatish ishlarini olib borishyapti. Mana 10 yil ilgariga qaytadigan bo'lsak, bu yerlar o'sha ilgari aytib o'tgandek dash hududlar bo'lgan. Mana muhtaram prezidentimiz shu rahbarlarni inson qadrini ulug'lashga qaratilgan islohotlarni olib borilishi, bularni davom ettirilishi oqibatida mana shunday chiroyli shaharcha barpo etildi. Men bunday shaharchada hozir mahalla raisi bo'lib ishlayotganimdan faxrlanaman. Yangi O'zbekistonda yangi islohotlari aks etayotgan manzil deb atashimiz mumkin bu manzilni, shunday emasmi? Albatta, shunday yangi islohotlar, yangi tashkil etilayotgan mana shaharchalarda davomi hisobida biz mahalla yettiligiga ham labbay deganda mana shu bularni davom ettirib, fuqarolarni og'riqni yengil qilishda, ularni dardini eshitishda, ularni muammolarini hal etishda albatta mahalla yettiligiga hammamiz bir bo'lib ularni izchil davom ettiramiz. Yangi asr mahalla fuqarolar yig'inidagi aholi vakillari aql va inoqlikda istiqomat qilmoqda. Mahallada aholiga munosib turmush sharoitlarini yaratish maqsadida keng ko'lamli obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Ichki yo'llar qurildi, tungi yoritish tizimlari o'rnatildi, ichimlik suvi va elektr ta'minoti tarmoqlari tortildi. Bolalar uchun zamonaviy o'yingohlar, yoshlar uchun sport maydonchalari, nuroniylar uchun hordiq chiqarish maskanlari tashkil etildi. Bugun mahalla har tomonlama yashash uchun qulay hududga aylangan. Halimaxonaya bundan 10 yillar avval siz tasavvur ham qilmagandingiz, to'g'rimi? Bu toshlik yerda mana shunday chiroyli shahar bunyod etiladi. Nevaralarim bilan kelib mana shu yerda yashayman deb o'ylaganmidingiz hech? Yo'q, o'ylamaganman. Shunday chiroyli joylarni men shu chevaralarni orqasidan topganimga o'zim xursandman. Shularni olib kelib, yaxshi o'qisin deb mana shu maktabga o'zim olib kelib, o'zim olib ketyapman. Qo'ng'isdan keldim, bet nihoyatda boshqacha sharoit ekan. Nevaralarim hammasini qiynalmasin deb ashitlarga uy olib o'tkazib qo'ydim. Hozir 4 ta nevaralarim ana shu domlarda yashayapti. Allohga shukr. Prezidentimizga mindan ming rahmat. Allohga shukr. Hech joni qiynalmaydi odamda. Hech nimaga joni qiynalmaydi. Ishla hayotda yaxshi yasha deydigan xona bo'ldi hozir. Endi bu shaharchada qanaqa qulayliklari bor endi? Bu shaharchada qulayligi shunday bor ekanki, qishda so'qatmadik birinchi o'rinda. Suvga qiynalmadik, svet o'chmadi. Shag'lari juda qulay ekan menga. Hech qanaqa qiyinchilik yo'q ekan. Bog'chalarning chiroyligini ko'rib,
o'zim ham bog'chaga kirib ketgim kelyaptida, hali bog'chalarni ko'rib turibdi, u nevaralarni berib turib. Bergan pulingizga hech ham achinmaysizda bola. Tibbiyotdan ham zo'r ekan. Tibbiyotda lekin men qiynalmayman. Misolda. Nima uchun? Shahardan kambas ekanda, yaxshi ekanda. Tibbiyot ham oldimda. Nimasi qiynalmaysiz kirib, chaqirsiz ukol qilib chiqib ketishadi. Qola xabar olishadi. 5 kunda bir kirib, ob-havodan bir ko'rib, davlenamni o'lchash chiqishib ketyapti. Lekin hurmati zo'r ekan, yaxshi ekan. Prezidentimizga rahmat. Bunaqa sharoitda hech kim oqtarib ham topolmaydi. Men o'zim o'ylashimcha, mana shu kunlarda misoldan yana qaytib kichkina bo'lib qolsam, shu kunlarda o'qisam, rahmat prezidentimizga. Bolalarimiz ham qiynalmaydi. Juda xursandman. Farzand kamolotiga e'tibor bor joyda kelajakka ishonch bo'ladi. Yangi asr mahallasida ana shu tamoyil asosida ijtimoiy soha obyektlari ham zamon talablari darajasida bunyod etilgan. Yangi asr mahallasida 18 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti va 4 ta maktabning faoliyat yuritishi farzandlar uchun sifatli ta'lim, ota-onalar uchun esa katta qulaylik yaratmoqda. Bu yilgi mustaqilligimizning shiori yagona vatan, yagona xalq bo'lib, yangi hayot va kelajak yaratamiz. Ya'ni bu yilgi 35 yil bu vaqt emas, bu xalqning mehnati, ularning sabri bilan erishilgan tarixdir. Men mana shunday barcha sharoitlar yaratilgan zamonaviy maktabda ishlayotganimdan juda ham faxrlanaman. Bunday kunlarga, mustaqillikka erishganimizdan keyin mana shunday imkoniyatlarga shukronalik aytmasdan ilojimiz yo'q. Chunki prezidentimizga mingdan ming rahmat aytaman. Hozirgi kunda ayniqsa yoshlarimizga yaratilayotgan sharoitlar, zamonaviy maktablarda faqat zamonaviy bilimlar egallashlari xuddi ertakka o'xshaydi, lekin bu albatta haqiqatdir. Va mana shunday mustaqil yurtda yashayotganimdan faxrlanaman. Bundan 10 yillar avvalga nazar soladigan bo'lsak, bu yerlar toshloq, dasht joylar bo'lgan. Mana shu joylarda shunday go'zal maskanlar yaratiladi deb hech kim xayoliga kelmagan. Mana prezidentimizni tashabbuslari bilan hozirgi kunda mana bizning maktabimiz zamonaviy tipdagi maktablardan, ya'ni 990 o'ringa mo'ljallangan, lekin hozirgi kunda mana bu shunday maktabimizda 750 dan ortiq yoshlarimiz ta'lim-tarbiya olib kelmoqda. Va bunday sharoitlarga biz albatta o'quvchilarimiz bilan birgalikda har darslarimizda, ayniqsa kelajak soatlarimizda shukronalik aytishdan to'xtamaymiz. Mana shu berilgan keng imkoniyatlardan foydalanib, hozirgi kunda yoshlarimiz juda ham bilimga chanqoq. Ayniqsa mana oliy ta'lim natijalarimiz, ko'plab yoshlarimiz o'sha sertifikatlar olishib, muddatdan oldin talaba bo'lishmoqda. Va bu yerdagi sharoitlar bilan sport sohasida ham har sohada birinchilardan bo'lib, jahon chempionligida ham qo'lga kiritgan o'quvchilarimiz bor saflarida. Biz qo'limizdan kelgancha, ayniqsa yosh avlodga berilayotgan imkoniyatlardan foydalangan holda biz kelajagimizga mana shunday yoshlarni va mana shunday mustaqillikni mustahkamlashga hissa qo'shayotgan yoshlarni tarbiyalashda hech ham charchamaymiz. Obod mahallaning eng katta boyligi uning bilimga chanqoq, maqsad sari intilayotgan yoshlaridir. Yangi asrda ana shunday avlodni tarbiyalashga alohida e'tibor qaratilgan. Zamonaviy kasblar, axborot texnologiyalari, xorijiy tillar va intellektual salohiyatni oshirishga qaratilgan imkoniyatlar yoshlar uchun yangi eshiklarni ochmoqda. Natijada mahalla yoshlari bugun nafaqat tumanda, balki respublika miqyosida ham yutuqlarga erishib, ota-onasi va ustozlari ishonchini oqlamoqda. Men Yangi asr mahallasidagi Mustaqillik Shukronasi ko'chasida istiqomat qilaman. Bu yerda barcha insonlarning yuragida shukronalik hissi juda ham ko'p. Mahallamizning nomidan anglashimiz ham mumkin. Bizning mahallamizda bunyod etilayotgan yangi binolar, qolaversa mana shu 24-maktabimiz tumandagi eng namunali maktablardan biri hisoblanadi. Men ham shu maktabning bitiruvchi sinf o'quvchisi hisoblanaman. Bu maktabimizda hamma sharoitlar yaratilgan va men shu maktabda o'qish mobaynida o'qituvchilarimdan olgan bilimlarim asosida
ingliz tili fanidan CEFR sertifikati hamda ona tili fanidan milliy sertifikatlarni qo'lga kiritdim. Va men kelajakda o'z kasbini sevuvchi huquqshunos kasbini egallamoqchiman. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Yangi binolar, yangi maktablar, bog'chalar, qolaversa biz yoshlar uchun yangi sharoitlar, ya'ni xorijiy tillar kurslari, sport to'garaklari, biz yoshlar uchun hamma shart-sharoitlar yaratilmoqda. Bizda faqatgina hozirgi kunda o'qish va izlanish qolyapti xolos. Obod mahallaning yana bir muhim ustuni bu inson salomatligiga qaratilgan g'amxo'rlikdir. Shu maqsadda hududda oilaviy poliklinika faoliyati yo'lga qo'yilib, aholiga malakali va tezkor tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratildi. Endilikda shifo izlab uzoq manzillarga ovora bo'lishga hojat yo'q. Yangi asr mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 104-oilaviy poliklinikamiz. Poliklinikamiz 14 ming aholiga xizmat ko'rsatadi. Oldin 7 ming, 8 ming aholiga eski binomizda xizmat ko'rsatilardi. Prezidentimiz tashabbusi bilan yangi poliklinikalar qurildi. Hozirda poliklinikamizda hamma sharoitlar yetarli. 13 ta patronaj hamshira, 5 ta oilaviy shifokor vrachlarimiz, muolaja hamshira, xona hamshiralarimiz mavjud, EKG apparatlarimiz ishlayapti, xirurg vrachlarimiz bor, UZI apparatlarimiz kelib joylashgan, stomatologiya xizmatlari mavjud, aholimizga xizmat ko'rsatilyapti. Oldingi ish sharoitlarimiz bilan hozirgi ish sharoitlarimiz tubdan farq qiladi. Hozir DMET tizimida, elektron tizimda hozir aholimizga xizmat ko'rsatyapti. Afzalliklari, oldin aholimiz ochliklarda turib qiynalishardi. Hozir DMET tizimida raqamlashtirish tizimiga o'tganimizdan keyin o'zlari uyda turib navbat olishyapti. Laborator tahlillarini ham o'zlari uyda turib o'sha bemorlar o'zlaridan nazoratlarga o'sha laborator tahlillarini o'zlari ko'rishib, o'zlariga qulay sharoitlar yaratilganligi hisobiga ma'lum mutaxassislarga o'zlari yo'naltirilib borilishyapti. Oldin navbatlar ko'payalardi, vrachlarga nagruzka bilan ishlalardi, hamshiralar qiynalishardi, xizmat ko'rsatishda noqulayliklar kelib chiqardi. Hozirgi sharoitlarda unaqa emas. Mahalla yettiligiga o'tganligimiz sharofati bilan aholimizga ham ular qamrab olishimizda hozir osonlashtirildi. Mahalla tomonidan qamrab olinyapti, aholiga yaxshi chuqur tushuntirish ishlari olib borganligi hisobidan aholimiz ham o'zimizga jalb qilindi. Endi tibbiyot tomonidan yaxshi ishlar olib borilyapti hozir. Prezidentimizga rahmat, shunchalik bizga sharoit yaratib berdi. Ishlarimizda oldingidaqangi qiyinchiliklar yo'q. Hozir yaxshi ishlayapmiz. Inson qadrini yuksaltirishga qaratilgan islohotlarni hozirda o'zimizda his qilyapmiz, o'zimizda ijobini ko'ryapmiz. Obod muhit inson tafakkurini ham yangilaydi, uni orzular sari yetaklaydi. Yangi asr mahallasida bu haqiqatni hayotning o'zi isbotlab turibdi. Bugun bu yerdan yangi xonadon sohibasiga aylangan ayol qizlar tadbirkorlik maydoniga dadil kirib kelmoqda. Ularning sa'y-harakati mahalla iqtisodiyotiga fayz, oilalarga esa baraka olib kirmoqda. Prezidentimiz tashabbuslari bilan ayol qizlarga yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib, hozir go'zallik ayollar saloni, ya'ni undan tashqari ikkita aholiga xizmat ko'rsatish shoxobchalarini ochdim. Hozir 10 ta ish o'rni yaratilgan. Bu yerlar aslida o'zi toshloqli yer joylaridir, lekin hozir mana shaharchamiz gullab, yashnab, juda ham chiroyli holatga kelgan. Fursatdan foydalanib, prezidentimizga kattakon rahmat aytmoqchiman. Shunaqa imkoniyatlar yaratib bergani uchun bundan keyin ham xudo xolasa yana kelajakda ko'proq shoxobchalar ochib, xalqimizga foydamiz tegadigan ish o'rinlari yaratmoqchimiz. Ayol qizlarga yaratilgan imkoniyatlarga labbay degan holda mana mustaqilligimiz 35 yilligi munosabati bilan bugun mana go'zallik salonining ochilish marosimini qildik. Bugundan xudo xolasa ayol qizlarimizga o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz va ularga xizmat ko'rsatamiz. Yangi asr mahallasida ijtimoiy himoya masalalari ham doimiy e'tibor markazida. Nogironligi bo'lgan fuqarolar uchun imtiyozli shartlarda yangi xonadonlar ajratilgani ularning hayotida yangi bosqichni boshlab berdi. Bugun ular ham jamiyatdan chetda emas, aksincha o'z imkoniyati doirasida mehnat qilib, yurt ravnaqiga hissa qo'shishni maqsad qilgan. Zerikkanimda keyin do'ppini topib olganman. Do'ppini tikib, qo'lda bu qo'l ishiligi uchun do'ppi tikardim. Qancha vaqt ketdi o'rganishingizga? O'rganishimga 1 oycha ketdi vaqt. Endi jichcha bo'lsa ham daromadi bor. Ha, jichcha bo'lsa ham daromadi bor. Qancha daromad? Yaxshi. Masalan, mana 100 ta tiksam 2 million qoladi. 2 millionda endi
mana shu uyda nima kreditiga to'laymiz. Bekor o'tirgandan ko'ra. Qo'shnilarimga ham o'rgatganman, shogird ham olganman. Nechta shogird chiqardingiz bugungacha? Bugungacha 4 ta 5 ta chiqardim. Ammo o'rgatish ham qiyin. O'zida bo'lsa, ammo qiynalmaydi. Agar yina ishini bilmasa, qiyin. Bu shaharchada juda ham yaxshi. Nimaga desangiz, kech payt ishdan kelishadi, gaplashib o'tiramiz. Oldin yurardim. Belimda grija borligi uchun keyin yurolmay qoldim. Ijtimoiy himoyadan menga koleska bergan. Koleskada nima qilaman, qo'shnilarim aylantiradi. Kirib chiqish uchun anitga nimaga koleskaga tushib chiqish uchun maxsus yo'laklar qilib bergan. Undan ham minnatdorman, rahmat. Men uchun hattoki uyga ham nimalar qulayliklar, unaqa temirlar, nimalar qilgan. Men uchun qancha imkoniyatlar, mana oshxonaga ham ovqat qilish uchun imkoniyatlar qilib berishgan. Ushlab yurish uchun qulaylik o'rnatib berishgan, yaxshi. Bu xonadonni olishda oldindan bizga prezident to'lovi to'langan. O'shaning uchun qiynalmayman. Mahalla xodimlari xabarlab turadi. Bugun mana shu yurtda tug'ilganingizdan faxrlanasizmi? Juda faxrlanaman. Hech qayerda bunaqa nima shart-sharoitlar bo'lmasa kerak. Bizda prezidentga rahmat, mingdan ming rahmat. Bu shaharchada yashaganimda juda xursandman. Bat shahardan qolishmaydi. Shaharlarga o'xshab juda chiroyli bo'lib ketdi. Oldin toshliq, batlar kimsasiz joylar bo'lgan. O'shaning uchun bat qarovsiz joylar bo'lgan. Hozir kundan kunga chiroy ochib, juda chiroyli bo'lib ketyapti. Menga o'xshagan nogironlar hammasi xursand. Zerikarli nimalar bo'lmaydi. Misol aynarsiz ham bo'ladi. Bugun Yangiasr mahallasiga qarab bir haqiqatni anglaysiz. Qachonki inson qadri ulug'lansa, mahalla obod bo'ladi. Qachonki mahalla obod bo'lsa, yurt qudrati yanada yuksaladi. Bu yerdagi o'zgarishlar quruq raqamlar yoki hisobotlar emas. Bu odamlar chehrasidagi mamnuniyat, bu bolalar ko'zidagi quvonch, bu nuroniylar duosidagi rozilik. Yangiasr bu shunchaki mahalla nomi emas, bu yangi hayotga tashlangan dadil qadamning timsolidir. Avvalambor buni gapiradigan bo'lsak, mana mustaqilligimizning 35 yilligi avvalo. Bu bayram, qo'shaloq bayram desak bo'ladi. Sizlarga aytsam, ishonasiz, yoki ishonmaysiz. 2015-yil bekka kelganingizda, batlardan mashinada qo'rqib tez o'tib ketar edingiz. Nimaga siz 6 top yo 7 top o'rik bor edi, daraxt bor edi, dash bor edi. Haligilarda bir boshlashdi. Bir hisob biz ham o'zimiz ham ishonmadik. Batlarda hali uy bo'lamidi, batlar. Endi hozirga kelib ko'rgidek bo'lsangiz, prezidentimizga rahmat. Shukrona aytib, yashashdan boshqa iloji yo'q. Avvalo men qishloqda yashar edim. To'g'risini tan olish kerak. Manalarda kelib, ko'rib turib, bola chaqamdan kelib olganman. Bundaqa sharoitda, bundaqa go'zallikda, bundaqa e'tiborda, imkoniyatlarda sizga birov bermaydi. Avvalo prezidentimizga rahmat. Mana bog'cha yoningizda, medpunkt yoningizda, maktab yoningizda. Shunday berasiz, avtobusni qarang. Avtobus shunday kelib qaytadi. Jamoat transporti shunaqa bo'ladi deb haqiqatan o'ylamagandik. Yangi asr qarang, nomini qarang. Yangi asr mustaqillik shukronasi etilgan. Qarang, obodonlashtirib, qarang, shunchalik sharoit kim qilib beradi? Mana hali ham sizga mana aynalib kelib ko'rdik. Maktablarimizni ko'rdingiz, qarang. Medpunktimizni, bog'chalarimizni ko'rdik, qarang. Avvalambor yana aytib qolamiz, prezidentimizga rahmat. Biz o'zimiz mana 66 yoshga kiryapman, mana 67. Men tasanno aytmasdan boshqa fikrim yo'q. Mashatta misoldan ko'ryapsiz, ertaman kechqurun Bahri dengiz ochiladi, yursiz. Jamoat transportida chiqsangiz, shunday chiqadi, jamoat transportida shunday borasiz, aytgan joyingizga tashlaydi. Bundan ortiq nima kerak? Medpunkt hamma yo'q bor. Endi inson qadrini ulug'lashga qaratilgan islohotlar bugun mana shu yerda o'zini aksini topyapti. Bir ravon yo'llar, baland osmono'par binolar shaklida. Avvallari bunaqa osmono'par binolarda siz yoshligingizda aytishimiz mumkin, kinolarda ko'rib havas qilardingiz, to'g'rimi? Endi Mana biz shu sharoitlarda biz ham yashasak-ku degan bir orzular o'tgan dilingizdan. Televizorda ko'rib, bola chaqamiz ko'rar ekan, biz yashamas ekanmiz, endi bundaqa joylarda dedik. Amerikada yashayotgan kelib, mana shu bizni yangi asr nimasida yashab ko'rsin. Hech kim bo'lsa aytsin. Bundan ortiq sharoit yo'q. Men o'zimga tepam, sizga tepam, yana aytayapman, o'zim ishonmaganman. Televizorda ko'r, nimalarda ko'rib, niyat qilib, bizda bilas qishloq sharoiti, bir etajli tomlar, mana kelib ko'ring.
Chiqasiz lift ishlaydi, chiqasiz. Svetdan, suvdan, gazdan muammo bo'lmasa, rahmat. Hamma yo'qni yechitib bergan. Mana hozir yana 45 ta mana dom tushyapti. Biz vaqti kelganda, "Ey, o'tqalab aytaman, turib tuzatmagin" deb yashagan davrimiz bo'lgan. Bu davrda havas qilib yoshlarga aytish kerak. Havas qilib yashash kerak. Rahmat, shukrona. O'z oti bilan bizniki Yangasi Shukrona mahallasiga xush kelibsizlar. Yurt taraqqiyoti avvalo mahalladan boshlanadi. Chunki mahalla xalqning yuragi, millatning tayanchi. Yangiasir mahallasidagi yangilanishlar esa ana shu ezgu g'oyaning amaldagi ifodasidir.